Boşladık. Sus. Juda sus. Ayniqsa sen. Qani boshqatdan. 1 2 3 4 Oyog'ini chalib turib ko'tar. Bir vaqtda yana turib oldik. Endi almashasizlar. Menga qara Timur. Cholga nimaga aytdi? Qarab turmaydi. Qaysi cholga? Nimani? Otdik. Dilshot akanga muammoing haqida nimaga aytdi? Men aytganim yo'q. Unda qayoqdan xabar topdi? Menga qara. Shu turishingda. Boyadan beri u mendan Timurga qanaqa ish topib berding deb so'rayapti. Ko'rdingmi? Sayfa aytgan. Har bir elementni to'g'ri bajarishga harakat. Sayfa deganing yana kim bo'ldi? Qani turding? Hamxonam. Boshladik. Qarzingni nima qilding deb so'rayverganidan keyin almashdik. To'lib aka ishga joylab qo'ydi degandim. Boshladik. Mayli. Bu yog'iga ehtiyot bo'l. Har nima bo'lgan holatda ham Dilshot aka qitlamasin. Bo'pmi? To'g'ri turib oling. To'lib aka. Menga pul kerak. Qancha? 2000. Dollardami? Ha, dollarda. Boshladik. Shuncha pulni nima qilasan? Yaxshi. Bu yog'i bilan ishingiz bo'lmasin. Ishim ko'p bo'lmaydi-ya. Qani boshladik. Lekin seni yana ishlab berishingga to'g'ri keladi. Qaytadan ishlab beraman. Boshladik. Demak, shafqatsiz bilan rivojda yutasanmi yo'qmi qat'i nazar. Boshladik. Keyin ham jangni davom ettirasan. Kelishdikmi? Kelishdik. Yaxshi. O'zingga chalib yetish. Dek. Temur yolg'on gapirmagan ekan ustoz. Sizni ham bekorga xavotirga qo'ydim. Nega unday deyapsan? Temur aytgan shifoxonaga bordim. O'zi ham shu yerda ekan. U shifoxonaga olib borgan yigit bilan ham gaplashdim. Haqiqatan ham Temur uni ko'chada yotganini tasodifan ko'rib qolib, shifoxonaga olib boribdi. Hammasi tasodifan yuz berganiga ishonyapsanmi? Ha. Menimcha shunday. Men esa negadir ishongim kelmayapti. Bu yerda shubhali nimadir bor. Unda nima qilamiz? Sen Temurni har bir qadamini kuzat. Lekin o'ziga sezdirma. Agar sendan shubhalansa, ishimiz orqaga ketishi mumkin. Men Tolib bilan shug'lanaman. Siz biror bir jiddiyroq muammo bor deb o'ylayapsizmi? Hozircha aniq bir narsa deya olmayman. Ehtiyot shart. Ularni kuzatib ko'raylik-chi. Balki shubhalarimiz noto'g'ri chiqar. Xo'p bo'ladi ustoz. Hammasini aytganingizdek qilaman. Bo'pti. Mayli. Xo'p. So'ragan narsamni olib keldingizmi? Biz bitta gapiramiz, uka. Paulus insana bor. Sen so'ragan 2000 dollar. Rahmat Tolib aka. Rahmat shart emas. Faqat endi sen ham so'zingda turishing kerak, unutma. Tolib aka, yigit so'zi bitta bo'ladi. Men aytgan so'zimdan qaytadigan bola emasman. Og'zimdan chiqqan har bir so'zni hammasiga javob beraman. Yaxshi, yaxshi. Lekin juda ham qiziqqonsan. Senga 3-4 ta ko'ylakni ortiqcha yirtgan aka sifatida aytib qo'yay. Unutma. Bizning ish juda ham nozik. Qiziqqonlik band berib qo'yishi mumkin. Voy, nima deb o'ylaysan? Ana u hamxonang Dilshot akaga u bu narsa deb qo'ygan bo'lishi mumkinmi? Nega bunday deyapsiz?
Birinchida, kecha Dilshod akang senga qarz bergan, bermaganligim haqida qiziqib qoldi. Ikkinchidan, sen bilan kecha Dinamoda gaplashib turganimizni zimdan kuzatib turgandi. Yo'q. Sayfada men haqimda yomon fikrga bormaydi. Kecha shifoxonaga bordi. Shokirni o'z ko'zi bilan ko'rdi, u bilan gaplashdi. Unday bo'lsa yaxshi. Baribir ehtiyotkorlikni unutma. Xo'p. Bu masala bo'yicha sizda aniq bir ko'rsatma bormi? Albatta. Yaxshi. Shu ko'rsatmaga binoan ishlayapmiz. Bo'pti bo'lmasa, shu zaylda davom eting. Xo'p bo'ladi. Tushunarli. Xo'p. Asoyib. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Eshitaman o'rta boshliq. Ana bu sut zavodini, aniqrog'i Jabir bovachchani bir yo'qlab kelmoqchiman. Rustam bilan Boyto'rani tumanda ko'rinmay qolganiga ancha bo'ldi. Bir tumanda ikkita mashhur odamni yo'q bo'lib qolgani bizning nazoratimizdan chetda qolishi Jabirni shubhalantirib qo'yishi mumkin. Siz borsangiz, shubhasi yana ortadi. Bu gapingda jon bor. Shuning uchun Jabirni nomiga bo'lsa ham savol-javob qilishga o'zim borsam. Mayli, yaxshi. Kechgacha hal qil. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Xabaring bor. Farruh Egamovning hikoyasi juda cho'zilib ketdi. Bugun kechga tuman prokurori keladi. Sen ham qatnashsang yaxshi bo'lardi. Bu senga kelgusi surishtiruv ishlaringda qo'l keladi. Tushunarli, o'rta boshliq. Yaxshi, borib kelaq. Xo'p bo'ladi. Kech qolmang. Demak, kelishib oldiga janob advokat. Ha. Adashev, agar norozi bo'lsang, hali ham kech emas. Kelishuvni bekor qilishimiz mumkin. Nega unaqa deysiz, Abdiyev? Men sizga biron ortiqcha narsa dedimmi? Xuddi men yeb sen quruq qo'yandek. Kech narsa demayotganingga jahlim chiqyapti-da, Adashev. Yo tushlikka sarflagan pulingga iching achishyaptimi? Kabob pulini beraymi? Bo'ldi-da endi. Siz nima desangiz shu dedim-ku. Agar chin ko'ngildan aytayotgan bo'lsang, tumseymasdan chehrangni ochib yur. Aks holda yigit qasam ichmaydi. Yigitning so'zi qasam. O, yaxshi yetib oladi, Ashib. Bo'yi bir qarich bo'lsa ham, sira to'ymaydi bu, yeb to'ymas. Shuncha yillik qadrdonligimizni ham hisobga olmadi ya, nomard. Bo'ldi. Xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga kim kerak? Jabir aka o'zlaridami? Hozir boshliqdan biroq so'rab ko'ray. Marhamat, kirishingiz mumkin ekan. Rahmat. Iya. Assalomu alaykum. Keling, keling, mayor Soipov. Nimani shamol uchirdi biz tomonga? Ko'rishmaganimizga ancha bo'ldi. Aha. Sizdan bir xabar olib qo'yay dedim. Xayrli bo'lsin, ishqilib. Kelishingiz xayrli bo'lsin.
Jinoyat qidiruv bo'limi xodimini qadami xayrli bo'lishini sizdan eshityapman, Jabir aka. A, shu yergacha kelibsiz, marhamat. Bir piyola choyimiz bor, xush kelibsiz. Rahmat. Saidaxon. Labay. Choy, achchiqroq qilib. Xo'p. Tez. Xo'sh. Rustam bilan Boyturani qayoqqa ketganidan xabaringiz yo'qligiga ishonishimni xohlayapsizmi? İshonish, ishonmaslik o'zingizning ixtiyoringizda. Men borini aytdim. Meni qo'limda yuzlab odamlar ishlaydi. Ularni hammasini ketidan kuzatib yura olmayman-ku axir. Har holda Rustam yuzlab oddiy odamlaringizdan emas. Sizni o'ng qo'lingiz bo'lgan. Shu joyda xatoga yo'l qo'ydingiz. E'tiboringiz uchun bizni korxonada o'ng qo'l chap qo'l degan shtat yo'q. Qolaversa Rustam deganingiz bizni korxona shtatida umuman turmagan. Unda Rustam nima ish qiladi? Tumandagi mayda tadbirkorlardan biri. Ular bizdan mahsulot olib, ustiga qo'yib qaytadan sotishadi. Shundan foyda ko'rishadi. Xudoga shukr, Rustam kemik qo'ygani bilan ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimiz omborxonada qolib ketayotgani yo'q. Demak, Rustamni qayerga ketgani haqida hech narsa bilmaysiz. Yo'q, to'ppa-to'g'ri. Bilmayman, bilishni ham istamayman. Mumkinmi? Keling. Rahmat. Yoqib qoldimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, keling. Shokirni ahvoli yaxshimi? Yomon emas. Jarrohlik amaliyotini qachon boshlaysiz? Uka, bu sizga bog'liq. Mana siz so'ragan pul. Siz bu pulni olingda hisobxonaga boring. Ular sizga jarrohlik amaliyotiga qancha xarajat ketishini aniq hisob-kitob qilib berishadi. Keyin kassaga to'laysiz. Ha, kassada dollar qabul qilishmaydi. Shuning uchun bankka borib o'zimizni so'mga alishtirib keling. Keyin kassaga to'laysiz. Xo'p, rahmat. Tinchlikmi? Namisha shoshini chaqirib qoldi. Ana Iskovich mayor bir narsani hidini olganga o'xshaydi. Qaysi mayor? Soipov. Xo'sh, u nimani hidini oldi? Bilmadim. Lekin bugun o'zidan o'z zavodga keldi. Maza bemaza savollarni berib rosa boshimni qotirdi. Uni ishi axlat titkilash, shuni ham bilmaysanmi? Bilishga ko'plamana, lekin u iflos nimandir sezganga o'xshaydi. Masalan nima? Rustam bilan Boyturani rosa surishtirdi. Uni o'rnida men bo'lganimda bir tumanda ikkita taniqli odam yo'qolib qolsa-yu, ularni hech kim qidirmasa, shubhalangan bo'lardim. Soyipovning idoranga borishi-yu, Rustam bilan yugurdagini so'rashi, bu tabiiy hol. Ha, yana bir masala. Xo'sh. Soyipov kotibamga alohida e'tibor qaratganini sezdim. Ha, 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 ha,
Nima kotibayni shohi bormi? Shohku yo'q. Lekin bu o'sha o'zingiz qanotim ostiga olishni tayinlagan hamshira bo'ladi. Ahmoq. Yoningga ol deganim, uni hammaga ko'z-ko'z qilib qabulxonaga o'tkazib qo'y deganim emas. Mana shu yerda qovun tushiribsan. Soyipov pixini yorgan tullak. Tanigan bo'lsa endi uni tinch qo'ymaydi. Balki uni ta'tilga. Ey, Jobar. Keyingi paytlarda og'zingdan ta'til tushmay qoldi. Mabodo o'zingni ta'tilga chiqing kelib qolmadimi? Yo'q, ey xo'jayin. Xudo asrasin. Yaxshi niyat qiling. Xudoni tinch qo'y, ahmoq. Hamma nasrasa ham, sen bilan meni asramaydi. Sen boraver. Men bir o'ylab ko'ray. Xo'p. Lekin unutma. Endi kotibayni ishdan bo'shatib ham, ta'tilga chiqarib ham, soyib hid oldimi bas. Undan osonlikcha qutula olmaysan. Xo'jayin, unda nima qildingiz menga? Buyrug'imni kut. Xo'p bo'ladi. Ke. Xo'sh, Shokirboyvacha. Topshirig'ingiz bajarildi. Koshoningizga borib xazinangizni olib keldim. Mana. Rahmat, oshna. Menimcha hali uni ishlatishga yaramaysan. Lekin savollarimga javob bera olasanmi? Bemalol. Sendan avval militsiyadagilar ham kelishdi. 2 soat so'roq qilishdi. Nimalarni so'rashdi? Shu kim, qachon, qayerda, nima uchun kaltaklanishdi, nima sababdan, Timurni qayerdan taniysiz deb boshimni qotirishdi. Senchi? Sen nima deb javob berding? Kecha ko'rishganimizdek. Ularchi? Ular ishonishdimi? Menimcha ishonishmadi. Nazarimda kecha ular meni ham ko'rsatmalarimga ishonishmaganga o'xshadi. Mayli. Oshna, sen ham mendan nimanidir so'ramoqchiding? Qo'yaver. Keyin gaplashamiz. Men hozir juda shoshib turibman. Xo'p. Tuzalib ket. Timur? Aytgan chanavi Shokir oshnang yaxshi bo'lib qoldimi? Ancha o'ziga kelib qopti. Ertaga singan yelkasida jarrohlik amaliyoti o'tkazilar ekan. Sen o'zi u bolani qayerdan taniysan? Boks bo'yicha o'tgan yilgi xalqaro musobaqani saralash janglarida qatnashgandim, esingdami? Aha. O'shanda haqiqatdan ham raqibimni qo'li ustun kelgan. Ha. Men jangni boy berganman. Lekin Shokir raqibini yutgan bo'lsa ham, uni g'alabasini nomardlarcha tortib olishgan. Shokir ikkalamiz hakamlar bilan rosa talashib tortishganmiz. Bu gal ham kim bilandir tortishibdimi? Hali nima bo'lganini so'rashga ulgurmadim. O'zini aytishicha bezorlarga duch kelgan. Xalqaro musobaqalarga borishga da'vogar bo'lgan sportchini qandaydir ko'cha bezorlar urishganiga sen ishonyapsanmi? Yo'q. Lekin o'zi bir holatda yotgan odamdan "Ha deb nima bo'ldi?" deb so'rayverish uchun kamida senday surbet bo'lish kerak. Sen o'zingni ketyapsan, bola.
Alesan Tolib. Siz so'raganingizdan beri yaxshimi? İlmi oğlu gapingni qo'y. Seni bu yerga jiddiy gaplashib olish uchun chaqirdim. Tinchlikmi? Ana yangi yigitchani qayerdan topding? Ha, o'mi? O'shanda ham aytgandim-ku, talaba deb. Qayerda o'qiydi? Uni qayerda o'qishini sizga nima qizig'i bor, bo's? İçki İşler Akademiyası'na kursantı iken, şundayım mı? Agentleriz yakşı işleydi, boz. Akademiyada okusana mı kıptı? Talip, agentlerim yakşı işleken üçünem 5-10 yıldan beri kolga düşmeyim ben. Hiç öyle gördün mü? Militsiyadagi o'qiyotgan bola bir kun kelib seni sotib qo'ymasmikin? Yo'q, sotmaydi. Nega katta gapiryapsan? Chunki uni qarzdor qilib qo'yganman. O'zingga qara. Agar talabani ortidan lattani hidi chiqadigan bo'lsa, buran bir ortusu gap söz çıkadigan bo'lsa, boshing bilan cevap berasan. Meni qo'rqitmang, bo'z. O'yin qoidalarini juda yaxshi bilaman. Men seni qo'rqitmoqchi emasman. Shunchaki eslatib qo'yayapman. Unutma. O'yin qoidalarini bilish boshqa. O'yin paytida unga qat'iy rioya qilish boshqa. Meni tushunding deb o'ylayman. Qalaysan, oshna? Yaxshimisan? To'g'ri. Kayfiyatlar qalay? Bir kema kapitani shunaqa savolga. Xo'sh. Kayfiyatlar a'lo, lekin cho'kyapmiz degan ekan. Lekin sen cho'kayotgan kemaga o'xshamayapsan. Har qalay omad yurishgan kema kapitaniga ham o'xshamasam kerak. Menga yordam bersang. Sen nima, meni kuldiraman deb kelganmisan? O'zi Mahmud Namozov qo'shig'idagi ko'zaga o'xshab do'mpayib yotgan bo'lsam qanaqa yordam beraman senga? Ertaga yoningga sayfadan kelishi mumkin. Temur kechasi shu yerda, meni yonimda edi, desang bo'ldi. O'sha yerga borasanmi yana? Ha. Meni holimga tushib qolishdan qo'rqmaysanmi? Bormasam bo'lmaydi, oshna. So'z berib qo'yganman. Mana, sen uchun sayfadanga yolg'on gapirarman. Lekin senga rostini aytishim kerak. Meni joyiga pul zarur bo'lgani uchun borgandim. Sen nimaga boryapsan? Bu hafta keyinroq bafurcha gaplashamiz, oshna. Mana. Bugun haqiqatda shafqatsiz jang bo'ladiganga o'xshaydi. G'alaba qilishing shart. Tushundim. Yabir. Doira. O'taveringlar. U men bilan. Ah! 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 Ah!
şapkatsizge bir. Juda soz. $1000 şapkatsizge. Rivaj zor bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum. Hurmat, yaxshimisiz? Talabaga 700. Oho. 300 shafqat sizga. Shafqat siz. 600 talabaga. Talabaga. Shansonda. Oho. 500 talabaga. 1000 shafqat sizga. 200 talaba. Yaxshi. 100 talaba. Xo'p. 800. O. Qo'rqmayapsanmi? Qo'rqsam bu yerga kelmasdim. Nadal sanku? Отлично. Shunchalik o'zingga ishonasanmi? Ishonaman. Shafqatsiz juda alamzada. Seni mayib qilib qo'yishi mumkin. Buni vaqt ko'rsatadi. Xohlasang, jang qilmasliging mumkin. Tushunmadim. Senga rahmim kelyapti. Jang e'lon qilingach, Tolib menga oq sochiq tashlaydi. Sen esa mag'lubiyatni tan olib, bu yerdan sog'-salomat chiqib ketasan. Ha, aytib qo'yay. Haligi jangga tikilgan puldan ulushingni olasan. Qo'rqayaptimi? Kim? Shafqatsiz. Nega unday deb o'ylayapsan? Kelishuvga urinayotganingizga. Buni aniq tomi ketgan. Vaqtni bekor ketkazyapmiz, bo'z. Yaxshi. O'zingizlar xohladinglar. Qanunda marsh. Jangga. Yur. Hurmatli xonimlar va janoblar, bugungi asosiy jangni boshlaymiz. Ringda shafqatsiz. Talabaga qarshi revansh e'lon qildi. Çanga! Talaba, urun, ur! Yaxshi, bos! Ur! Talaba, ur! Turaqon! Ugh!
sındır, talaba sındır, talaba sındır, talaba sındır. Hanımlar ve canavlar, bizde yenge çempiyon payda oldu. Talaba! To'g'ri aka. Jangdan oldin bo'z meni nimaga chaqirganini tushunmadim. Bo'z pixini yorgan tullak. U seni shafqatsizni yutishingni bilgan. Shuning uchun seni o'ziga og'dirishga harakat qildi. Chunki shafqatsiz bo'z nishongan jangchisi edi. Shafqatsizni yutqazishi bo'z obro'sini to'kilishiga olib kelardi. U shuni oldini olmoqchi edi. Sen esa ko'nmading. Xo'p, Tolib aka. Baribir tushunmadim. Shu olaqroq olomon kim u? Ularning oldidagi obro' nima bo'lardi? Ali yozsan uka. Ko'p narsani tushunmaysan. Bu janglarni masofadan turib kuzatadigan boyvachchalar bor. Ular jangchilarga katta-katta pul tikishadi. Yutganlar bo'sni hurmatini joyiga qo'yishadi. Yutqizganlar uni dushmaniga aylanishadi. Jangda kim yutishini esa ularga bo's aytadi. Bugun shafqatsiz yutqizganligi sababli bo's ularni ishonchini yo'qotdi. Ne? Demek bo'sni obro'si to'kildi. Tolib aka, bo'sni yonidagi odam kim? Ko'rinishidan pana pasqamda yuradigan jinoyatchiga o'xshamaydi. Nega so'rayapsan? Juda sinchkov. Qaraganida xuddi ichingdagini o'qib olayotganga o'xshaydi. Yaxshi tanimayman. Bo'sni yonida yaqinda paydo bo'lib qoldi. Negadir shu nusxani men ham yoqtirmadim. Bo'sdan so'rasam, xorijdan kelgan yangi o'zbeklardan deb aytdi. Negadir bu gapga men ham ishongim kelmayapti. Ma, bu seni bugungi ish haqing. Ko'p emasmi? Mukofoti ham bor. Shuning uchun cho'g'i balandroq. Ketdi.